Noshukur banda. Ibratli hikoya. Zamonasida bir kambag'al kishi hayit kechasi ko'chalarni kezib yurib, ko'p odamlar go'sht, kaboblar yeb o'tirishganiga guvoh bo'ldi. Og'zining suvi kelib, ichi qizigancha uyiga qaytdi. Ovqat pishirib tayyorlab turgan ayoli "Hayitingiz muborak bo'lsin, azizim" deya dasturxonga suzib kelgan taomining ichida loviyadan boshqa hech narsa yo'q emish. Erkak ayoliga sovuq ohangda "Senga ham muborak bo'lsin" dedi-yu, ovqatni yeya boshladi. Loviyalarni yeb, ustidagi po'stlog'ini ayvonning derazasidan ko'chaga qarab otar ekan, o'ziga o'zi shunday derdi: "Nega endi hamma odamlar mazza qilib go'sht yeydi-yu, men esa loviya yeb o'tirishim kerak?" Shunday norozilik xayollar bilan hasrat qila boshladi. Dunyo ko'ziga tor ko'rinib ketdi. Uydan tashqariga ko'chaga chiqsa, derazasi tagida bir bechora odam otilgan loviya po'stloqlarini avaylab changlardan tozalab yeyotgan emish. Shu holatida ham o'sha kambag'al kishi bir gapni qaytarardi: "Qancha bechoralarga nasib etmagan rizqni menga bergan Allohimga shukrlar bo'lsin." Shu tariqa Allohga hamd aytardi. Bu holatni ko'rgan erkak benihoya ko'zlariga yosh olib Allohga tavba qila boshladi. "Robbim, isyon qildim. Meni kechir. Bergan nasibangga roziman. O'zing meni kechir, Robbim" deya uyiga kirib ketdi. Bu qisqa hikoyadan juda ham ko'plab ibratlar olish mumkin. Eng avvalo, inson har qanday holatida ham Allohga shukr qilish kerak. Chunki bizga berilgan ne'matlar ko'plab insonlarning orzusi. Shunday ekan, har bir kuningizga rozi bo'ling, shukr qiling. Inshaalloh mana shundagina Alloh taolo sizga bergan ne'matlarini yanada kattaroq va go'zalroq qilib beradi. Salomat bo'ling.